Usta, bu nimamcha o'g'risiz? Ustani zo'r og'ir bo'ladi-da, Azamat. To'xtada, to'xtada. Prorabku, to'xta. Ye, assalomu alaykum. Usta. Azamat, ko'zimni ochganim bilan shu prorabni ko'raman. Yilning eng zo'r prorabi. Shundaymi? Azamat. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Usta, shu yil ishlaysizlarmi, yo'qmi sizlar? Ha, ishlaymiz, jo'ra. Biza tramoga yaqin ishlaymizda, yomg'ircha ko'p bo'ladi. Biz o'zi ishlash uchun tug'ilganku biza. Shundaymi? Ha, bo'lmasa ishni boshladik, usta. Jo'rajon, ish boshlashdan oldin bir договорcha qilib olmasak bo'lmaydi. Mayli, mayli, usta. Bo'lmasa ishimiz o'xshamayapti, tushundingmi? Tushundim. Gapni eshiting. Biza sahar 9 ga ishga kelamiz. 5 ga yig'ishtiramiz. 5 mahal ovqat berasiz. Обед dan keyin ishlaymizmi, yo'qmi? Usta, bu uzrda gapingizni oldim. Gapimni berdim, gapir. Berdingizmi? Aka, biz обед dan keyin 2 soat uxlab olamizda. Ana shundan. Обед dan keyin ishlaymizmi, yo'qmi, bu o'zimizga bog'liq-da. Fundament, shag'al ishlariga biz ishlamaymiz. Ularga alohida ishchi olib kelasiz, keyin biz ishlaymiz. Xom blok, shlaka bloklar termaymiz. Ular og'ir. Bizga Eronni g'ishtchasini olib kelasiz, yengilda teraveramiz. Uzrda, usta, yana gapingizni oldim. Berdim gapimni, gapir. Aka, biza kafel ham teramiz. Yengil ishda kafel ham. Ana shunaqa vaziyat, jo'ra. Ye, usta, yomon qiziq odamda siz. O'zi bironta ishingiz bitmagan, hammasi chala. Yana maqtanganingizga o'layman, ha, usta. Azamat, ha, bu yomon yerga urib tashlayapti-ku. Mana, mana bu pul, mana bu pul, mana bu штукатурка devor, ha? Ko'r, ko'r, mana, mana. Ko'rib tur. Ha, ha, ha. Ko'rdingmi? Bironta ham зазор i yo'q. Usta, sizlar shu olmagan bu devorlar. E? Azamat, biza штукатурка qilgan devorimiz qaysi biri u? Qaysi uy edi u? Usta, bu uy buzilib ketgan. E, buzilib ketdimi u? Zo'r ko'rsatayotgan joy bor edi, faqat buzilib ketibdi-da, jo'ra. Xullas, Usta, jo'rajon, biza Uzrda gapingizni bo'ldim. Azamat, faqat mani gapimni bo'lyapsan. Gapir, gapir. Yo'q, просто gapingizni bo'ldim, gapiravering. Xullas, jo'ra, bizaga osonroq ish bering. Bo'ldi, sizlarga zo'r oson ish topib qo'yganman. Ko'rsatqani? Dada, ishlasak ishlardik. Soat 11 bo'ldi, hozir men maktabga ketaman.